yaxshi ko'rgan kasbida maza qilib ishlasa, o'sha sohada zo'ri bo'lsa, o'shandan keyin o'zi pulni o'zi kelaveradi. O'qishga kira olmagan paytingizda shu biznesga kirib kelgan ekansiz. Shunga o'xshash yoshlarga nima maslahat bera olasiz? Xo'p, bunaqa yoshlarga o'zingizlar yaxshi ko'rgan o'sha kasbinglarni tanlaylar deyman. Ya'ni keladigani pulni o'ylash kerak emas. Instagramlarda ko'ramiz, oddiy misol uchun mashina ochish degan yoki o'zini sohasi zo'ri, Instagramda ham zo'r ketyapti. O'zini ishini yaxshi ko'rib, ko'rinib turibdi, o'zini ishini yaxshi ko'rib qo'yapti. Arzimagan pulni ochib beradi misol uchun. Millionlar berishmaydi, mashina ochib bergan. Shundan keyin orqasida ana ko'pchilik kuzlarigan bo'ldi, yaqin servislar ochdi, shuning orqasida. Молодец. Aytmoqchi bo'lganim, yoqtirgan kasb tanlash kerak. Ya'ni o'quvchilar majburlab, "Sen doktor bo'lishing kerak." U qondan qo'rqadigan bola bo'lsa-da, misol uchun, "Sen doktor bo'lishing kerak." U ertaga stolda turadi kimdir hayot. O'zi xohlamagan bo'lsa. O'shaning o'zi yoqtirgan kasbni ushlash kerak, o'sha kasbda zo'ri bo'lish kerak.